Qaranglar, do'stlar, qayerda son aytsangiz, pul yutib olasiz. Qani, ketdi odamlarga. Aka, son aytsangiz, pul yutib olasiz. Yo'qmi? Assalomu alaykum, son aytsanglar, pul yutib olasizlar. Son, Temur брат, voy, gap bo'lishi mumkin emas. Tanidingiz, son ayting, pul yutib olasiz. To'rtinchi pul sizga oling, xohlagan tarafingizda saning. Qani, ketdi. Do'stlar, qaranglar, biza qayerda turibmiz? Qayerda? Zangitamidi? Ha? O, Zangita tumanidamiz. Voy, gap yo'q, 20 ming so'm pul yutdi. Qarang, men sizga, meni tanirkan, shartlarimni bilasiz. Agar Temur брат ga подписка bo'lib, oxirida oxirida oxirgi 10 ta videomda har bitta bosilgan like uchun 100 ming so'mdan homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, ushbu 10 millionni beraman. Lekin afsus. Ha, bo'lmagansa? Hammasiga like bosardim. Lekin bir kun ko'rishib. Ha, ana qarang, mana shu sizlarni deb подписчик larimni man hamma yoqqa borib, sekin-sekin viloyatlarga ham bormoqchiman, do'stlar. O'yinimiz tumaniga Ha, yozgan. Да, joningiz sog', charcham. O'yinimiz vaqtimi, главный? Charcham. Do'stlar, qaranglar, sizlar shu videoni ko'rib turibsizlar, shu videoga like bosinglar va keyingi ishtirokchilar bo'lishi mumkin. Homiylarimizga подписка bosib qo'yishni unutmanglar. 10 million pul yutug'i sizlarniki bo'lishi mumkin. Qani, go. Sizlar Temur брат ning 24 ga 7 gifida o'z akkauntinglarni menga homiy bo'lib, живой obunachiga ko'paytirib olish imkoniyatiga egasizlar. Men agarda qaysi akkauntga подписка tashlasam, o'sha akkauntga faqatgina живой obunachilar o'tadi, chunki menga homiy bo'lgani uchun kimga qancha obunachi kerak, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegramdan ushbu nomerlarga yozinglar, do'stlar.